Diqqat, tezkor xabar. Islom olamining qudratli 3 ta davlati buyuk harbiy ittifoq tuzdi. Kimga qarshi? Eronmi yoki Isroil? Saudiya Arabistoni, Pokiston va Turkiya bitta musht bo'lib birikmoqda. Makka qo'shma mudofaa kelishuvi nomini olgan shartnomaning eng dahshatli moddasi birimizga qilingan hujum barchamizga qilingan hujumdir. Endi Tehron Ar-Riyodga qarab bir marta nojo'ya qadam tashlasa, qarshisida Pokistonning yadroviy raketalari va Turkiyaning Bayraktar dronlarini ko'radi. G'arb nashrlari Eronning kuni bitdi, ular Eronga qarshi birikmoqda deb bong urayotgan bir paytda Pokiston mudofaa vaziri Xavaja Asif kutilmagan bayonot berdi. Bu ittifoq Eronga qarshi emas, bu butun mintaqaga tahdid solayotgan Isroil tajovuzkorligini tiyib turish uchun tuzilgan jamoaviy qalqondir. Makkadagi ushbu pakt Yaqin Sharqdagi kuchlar muvozanatini tubdan o'zgartirdi. Bitta noto'g'ri qadam Isroilning 3 ta gigant davlatining harbiylari bilan to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuv yoqasiga olib kelishi mumkin. Sizningcha bu ittifoq mintaqada tinchlik o'rnatadimi yoki yangi katta urushning boshlanishimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.